dasturimiz davom etadi favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan hududlarda kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish ko'ngilsiz holatlarga yo'l qo'ymaslik borasida profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti buxoro viloyati misolida mavzuni davom ettiramiz navbatdagi profilaktik tadbir g'ijhduvon tumanida tashkil etildi bo'lib o'tgan yo'riqnomada tegishli xizmat vakillariga vazifalar yuklatildi ishchi guruh tomonidan tumandagi guliston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan xonadonlarda nazorat tadbirlari o'tkazildi xonadon egalariga qo'l bola nosos isitish pechlaridan foydalanmaslik zaharli is gazdan saqlanish borasida zarur tavsiyalar berildi aholi yashash uylarida isitish mo'rilari va gaz plitalarining texnik holati ko'rikdan o'tkazilib nosoz moslamalar soha xodimlari tomonidan ta'mirlandi fuqarolarga vaqtincha o'rnatilgan elektr simlaridan foydalanmaslik xavfsizlik qoidalariga amal qilish zarurligi aytib o'tildi profilaktik tadbir davomida xonadonlardagi isitish pechlari mo'rlari yong'indan saqlash jamoat birlashmasi xodimlari tomonidan tozalandi mutaxassislar tomonidan xonadonlardagi qo'lbola isitish pechlarini mavsum oldidan ortiqcha chiqindilardan tozalash isitish pechlari mo'rlarini tom qismidan oltmish santimetr yuqorida o'rnatish muhimligi borasida maslahatlar berildi